Muhbirlarimiz biror bir manzilga borsa, shu hududdagi hamma yangilikni birin-ketin hammasini aytkilar keladi. Lekin ming afsuski vaqt bilan bog'liq muammo bor va biz ketma-ketlikda ularni taqdim etamiz. Muhbirimiz Umid Olimova Yangiyo'l tumaniga borganda qishloq ayolining hayoti bilan tanishishga harakat qildi. O'zi don yopib ko'rishga uringan. Bu yerga kelganim 36 yil bo'ldi. 36 yildan beri o'sha yerda o'tiraman. Mirzaguliyev Qozog'iston Respublikasidan yurtimizga kelin bo'lib tushganiga 36 yil bo'ldi. Onaxon 58 yoshga to'lgan bo'lsa-da, kelinlarga ro'zg'or ishlarida yordamchi. Qizlarni chiqarganmiz, kelin og'amiz, o'sha yerda ovqatlarni qilib, rahmat olsin shaqib bergan nesine. Bir shopqanda o'zimiz azishit azgin taymiz, 4 ta non javamiz, ko'p javsa 6 ta, 10 ta non ketini olamiz, javamiz. Qo'shnilarga beramiz. Ya, qo'shnilarga javob beramiz. Bu yerda istagan Abdurasul sog'alarga javsoq beramiz. Bir necha yil avval men ham shunday noyobkanman. Faqat Buxoro viloyatining Jondor tumanida. O'sha paytlarni yana bir eslash uchun jarayonda qatnashib ko'rdim. Bo'ladi. Ha, bo'ladi. Oradan yarim soat o'tdi. Har ikkala tandirdagi nonlar birin-ketin uzila boshlandi. Siz yopgan nonni oling. Mirzaguliyevning kelinlari bugunchalik nonlarni yopib tugatdi. Yana 3 kundan so'ng bu jarayon takrorlanishi aniq, chunki aya nonlar sonini shuncha muddatga mo'ljallab yoptirdi-da. Umid Olimova va Asilbek Olimov, Mohir Ishmuhammedov, Markaziy studiya.